Assalamu alaykum. Kitap o'qish munbiri avlodlar torbetiga hoş geldiniz. Men Nuriya Rahman. Har biringlarning yangi yilni yaxshi boshlagan bo'lishinglarni tilayman. Bu yilgi tunji qitimliq kitap o'qish programmamizda qaysi asarni o'qib beray ekan deb biroz izlandim. Axir tanlavog'inim dangliq yozuvchimiz, faylasuf marhum Abdushukur Muhammad Eminning Arifnoma nomli bu kitobga kirgizilgan bir asar. U bo'lsa-mu millatning o'zini bilishi degan mavzuda yozilgan bir necha qisqa asarlar. Bulardan men sizlarga 6 va 7 bölümlerini tanlab o'qib beraman. Xo'sh. Asldagi planimda hozir men tog'da sirtqa chiqib güzel manzirada soğuk bo'lsa-mu o'qib beray degandim, lekin havo faqat yaxshi bo'lmadi. Atdiganda biroz qor yog'di, ozroq bo'ron chapqun. Shunga uyda o'tirib o'qib berishga to'g'ri keldi, ammo keyin qitimliq kitob o'qish programmalarimizda shunday bir yaxshi fursatlar chiqib qoladi deb o'ylayman. Ammo asarni o'qib bo'lgandan keyin oxirida o'ziringlarga bir necha kundan beri tatgan chiroyli manzirlardan, tog' manzirlardan sunaman. Xo'sh, oldi bilan asarni o'qib beray. Millatning o'z-o'zini bilishi 6. İnsanlar öz-özünü bilmey turib, kamalat harimidagi nijodiyat mevisiga muyassar bo'lolmaydi. Nijodiyatning darajasi inson turkumlarining öz-o'zini qayta ixtiro qilish pallasiga bog'liq. Vaqt qimmatini bilmagan odam o'z hayotining qimmatini bilmagan odamdir. Nijodiyat uningga nisbatan abadiy shirin xiyoldan boshqa narsa emas. Nijodiyat nomidan g'oya güzel turmush to'g'risidagi umidvor, intilashchan ongdan iborat. Uyg'ur millati orasida o'z millatini bugungi va atigi reallik va mumkinlik asosida taraqqiy topgan zamonaviy millat qilib mukammallashtirib chiqish g'oyasidagi munavvar kishilarimiz nurg'un. Kishilarni va yoshlarimizni tushkun jaholatlik xiyoliy turmush tasavvuri bilan qoymoqtirib kelgan o'ng fikr aldamchilarimi oz emas. Jonbaqtiliq bilan yashayveradigan g'oyasiz kishilarimiz xeyli salmoqni tashkil qiladi. Yoshlarimizning bir bunchisi g'oyalari bak tuvan, jasorati va tirishchanligi to'liq ojiz. Bu hol millatimizning o'z-o'ziga bo'lgan bilishi, talabi va irodasiga keskin ta'sir ko'rsatadi. Aytish mumkinki, bir millatning amaldagi gullanishi va o'zining talant, iste'dod egalarini yetishtirib chiqarishi uning asosiy gavdasining hozirgi zamon g'oya engini tiklamaganligi, uni amaliy harakatiga peshon qilmaganligiga bog'liq. Vaqt engi hozirgi zamon millatida bo'lishi lozim bo'lgan muhim tushuncha va ijtimoiy odat bo'lib, vaqt engisiz ushqandak rivojlanayotgan zamon bilan birga ilgirlash mumkin emas. Loyg'azallik, bugungi ishni atiga qo'yish, vaqtni qadrlamaslik, vaqt isrofchiligi mayli shaxsga yoki millatga bo'lmasin yomon oqibatlar keltirib chiqaradi. Angliq tashkillangan millat uchun vaqtning birlik o'lchami intayin inchika va hisobotliq. Vaqt xohlaganda oldiga, orqaga burg'ili bo'ladigan, xohlaganda qo'ng'iroqdek jiringlatqili bo'ladigan mexanikalik soat emas. Vaqt tugib tashlasa bugun bo'lib turaveradigan yeshilmas tugun yoki Ashabul Kahf g'oridagi tilsim emas. Vaqt o'z iqimida yuz berayotgan hamma madaniyatsizlik va razillikka beparvo, sukutchan, inkossiz haykal emas. Vaqt koinotning hukmroni, haqqoniyat sodiyasi. U hammani halok qilg'uchi va bino qilg'uchi
Brahma. U xufiyona sirlarning tuviqini ochadi. O'zini e'tiborsiz qoldirgan va xorlaganlarni e'tiborsiz qoldirdi va xorlaydi. U shaxsning, millatning, davlatning xaroblik yoki gullanish manzarasini sizidi. Vaqt ijodiyat, vaqt qimmat, vaqt boyliq, vaqt taqdir va hayot demakdir. Şuna xalqimiz orasida turlik vosita bilan vaqt ingi tarbiyasi elib berish, vaqt ingiga zid har xil ruhiy, axloqiy va amaliy illatni zo'r kuch bilan tugutishni davomli tashviq qilishga to'g'ri keladi. Raqobat ingi reallikqa yuzlangan g'oyat muhim hayotiy ong bo'lib, u raqobatga to'lgan bugungi dunyoning asosliq tiniqi va faoliyat dvigatellaridan biri bo'lib qoldi. Raqobat ingi hozirgi zamon millatlari uchun barliq ishki nizo va ruhiy illatni tozalab, millatning ishki uyush kuchi va birlik hamdamligini kuchaytib, zamonga, jahonga va kelgusiga yuzlanishni ilgari surishdek g'oyat zo'r ilhom buluqi bo'lib xizmat qiladi. Turli fond jamiyatlarning tashkillanishi, maktab va ilm muassasalarini echish, chet tillar va texnika o'rganish qizg'inligini shakllantirish, jumladan millatni nobud qiladigan savodsizlik, jurtvozlik, ichim chekimlikka berilish, qimor, fohisha, bekor talablik, aldamchi, kazzoblik, o'smirlar va yoshlarni yo'ldan chiqarish qatorliq illat, gunoh jinoyatlarga xotima berish yuzasidan qilinadigan faoliyatlar millatda hozirgi zamon raqobat engining uyg'onganligini ifodalaydi. Aytish kerakki, millatning o'z-o'ziga bo'lgan engi va turli ruhiy illatni o'rtaq ayiblash irodasi bilan raqobat engi bir-birini ilgari suradi. Millatning raqobat engini qandoqdi bir-birini aldab qo'ldiriladigan, bir-biriga hasad qilib zarba beradigan heyli nayrang deb qarashdinmi ortiq bema'nilik yo'q. Mundaq qarash millatni ojizlashtiradi, uning hayotiy kuchini kamaytiradi. Millatni faoliyatsiz, tushkun holatda qo'yadi. Bu millatning o'z-o'zini o'ltirishidan boshqa narsa emas. Abduqodir Damollam, ya'ni Azizi, Abduxoliq Uyg'ur va Lutfulla Mutallib asarlardan ularning millatning raqobat engini o'zak qilgan ma'rifatparvar, islohotchil qarashlarni tashabbus qilganligini ko'rib olaymiz. O'z-o'zini tizginlash engi bugungi zamonda yangi mazmun bilan qayta kun tartibga qo'yilmoqda. Moddiy madaniyatning ish berishi bilan kishilarda ma'naviy madaniyat to'g'risida, bo'libmi o'z-o'zini tizginlash to'g'risida yangi talablar shakllanishga boshladi. Taraqqiyot butkul millat, davlat va insoniyatda o'z-o'zini tizginlash iqtidori, engi va sistemasining bo'lishi lozimligini ko'rsatdi. Bu bo'libmi bozor va tovar munosabatlari kuchaygan, pul va iste'mol kayfiyati avjiga chiqqan sharoitda butunlay shaxsiy manfaat qo'g'lishib, tabiat va jamiyat, davlat va millatning garmonik hayotiy shartlarini aloq qiladigan ishlab chiqarish, iste'mol va ruhiyat qarog'uligini cheklashni talab qiladi. Uyg'ur millati ichida o'zini tizginlash engini kuchab targ'ib qilish, bir tarafdan o'rinliq, bo'shonliq, loyg'azallik, bekor talablik, jurtvozlik, hasadxo'rlik, soxta shuhrat, inoqsizlik holatlarining davomli avj elishini cheklash bilan yana bir tarafdan beyg'anda xalqni unutadigan, manfaat oldida ko'zi qizirib insoniy burchini ado qilmaydigan holatlarga barham berish lozim. Bo'libmi bizning muhojiratda hozirgi sharoitda mana bu oxirgi bir jumla nihoyatda muhim ahamiyatga ega deb o'ylayman.
Tekrar okup beray. Uyghur milleti içide özünü tizginleş eňini küçep tergip kılış. Bir taraftan horulluq, boşanlık, loygazallik, bikar taleplik, jurtbaslık, hasadxorluq, saxt şöhret, inaqsızlık halatlarının davamlıq avj elişini çekleş bilen, yani bir taraftan beyganda xalqni untuydigan, menfaat altıda közü qızırıp insani burçini ada qılmaydigan halatlarga berhem beriş lazım. 7. Nijadiyet seperiga atlanğınında jahalet develerinden oluqma. U alçış. Oyğunuvatqan tefekkür ve nurluvatqan medeniyet meş'eli aldıda jahalet atamalları fakat namazşam paşılarıdalla ibaret halas. İnsaniyet nadallar padısı emas. Ularning arsida, ularning avlodlari arsida ko'pligan ong ve medeniyet meş'alchisi bor. Nijadiyet namedin. Milletning öz-özini bilişi xelali japalık yol. U uyg'unish obyektining zo'rligi bilan emas, qarshi qo'yinning xelali tarsa ve salmaqligi bilanmi japalık. Mundaq bir tarihi xarakterlik binakarlık ve müşkül seferde hemmetin zörürü bir türküm münevver ve kaysar başlamçının şekillenişi ve uyuşşidin ibaret. Ular milletimizden kelip çıqqan, milletimiz seviyesinden igizlik tuturgan, milletni toğru tahlil qılalaydigan ve onu haqiqiy nijadiyetga yetaklayaladigan bo'lish lozim. Qahramonlari ko'p bo'ladi. Ammo ularning ichida soxtalarimi, bir mahalliliklarimi bo'ladi. Bir mahalliliklarimi bo'ladi. Haqiqiy munavvar qaysar boshlig'uvchilar va izchilar hatto uyni tug'diradigan fitna fasoddan cho'chimasligi, to'puluq mahallada rashk, hasad, loy to'zonlarga duch kelishlardan qo'rqmasligi, ig'va, o'sak, tosh chalmalardan so'ganlik mazar bo'lib qolsa-mu dojimasligi, obrazi har xil tasvirlanib, har xil ko'ngillarning bir mazgillik o'ng so'ldan ayblashlariga uchirgandimi umidsizlanmasligi lozim. İşiniş lazım ki tarix ilgirleştin, cemiyet sivilizatsiyadan, insaniyet icadiyet ve kamalettin mengü mahrum bolup turiverişi mümkün emas. Fitne ig'va şirketi muxlislari hem ig'va tarqitib, hem bu jinoiy qilmishlarini boshqalarga ortib qo'yish jihatda her qancha hiyla ishlatgan bilanmi oxiri sharmandalik bilan pash bo'ladi. Sestish fitne ig'va şirketining umum xori bo'lishi mumkin. Ammo tarix ularni baribir sestidi. Sestish sesug'uchi narsaning xarakteri tarafidan belgilanadi. Ig'va o'sak zo'ri bilan bo'lmaydi. Ommani aldab odashtirish orqali sesig'anlikni muayyanlashtirishga kelganda, yana shu omma bu jihatdagi haqiqatlar orqali sesquchilarni sestidi. Bu nuqtada mujmallik bo'lishi mumkin emas. Aytish kerakki, boshqalarga ziyon zahmat salmoqlik tamamen mumkin. Ammo boshqalarning bundaq ziyon zahmat selishidan saqlanish nihoyatda qiyin. Oldinqisi uchun Sakyamuni tarafidan qalb chirig'i deb atalgan vijdon fazilati bo'lishi talab qilindi. Keyingisi uchun mundaq fazilat hech qancha ta'sir ko'rsatilmaydi. U hamma kishining vijdon fazilatini talab qiladi. Boshqalarning haqoratlik to'kmat yolisiga yo'liqib, uningdan xalos bo'lish texmi qiyin. Shuningdek, texmi sharaflik. Yaxshilikning har bir zafar marshi yomonlik divillarning razil mohiyati va hiyligar vositlarini pash qiladi.
Mana şu küreş, Zoroastr ve Manizm e'tiqodi da dini tüste tasvirlangandek insoniyatning qorong'ulikdan yorug'likqa yukselish yo'lini tashkil qiladi. Tarixni ulug'lagan, tarixga nüfuz ve ishonch beg'ishlagan narsa mana shu ulug' insoniyatning ulug' yukselish yo'lidan iborat. Uningga ishonmaslik, uning oldida kazzobliq komediyasini o'ynash, uni aldash, tavkasini ichib qo'yish, halokat va sharmandilik taqdiriga band bo'lg'uchilardagi asabbiy odat. İnsan bərabər ölüdü. O, canlıq orqanizm sübtida özünün bir ömrüdüla mevcut bolup turalaydı. İnsanның şəxsi psixiklik və təfəkkür fəaliyyəti onun cismani hayatlıq dəvirdəla davran süralaydı. Məngü ölməz orqanizm bilən məngü ölməz individual ruh mevcut emas. Amma milletning və dövlətning, hətta bütkül insaniyyətning uzaq tarixida cəmğirlənən mənevi xəzinəsi, ruhi ənənəsi, ilgirləş intilişləri ölməydi. Əvladdan əvladqa ravan bulub, ravajlanıb baradı. Biz hər bir konkret şəxs sübtida mana şu ölməz ruhning bugünkü hayat çıraqı, yoruq namoyandlari bo'lishimiz. Pak kelgan bu ulug' va ruhni bulg'amay, xunuklaştırib qo'ymay, pak beti ravajlandirib, keyingi avlodlarga o'tkazib berishimizga to'g'ri keladi. Bu ruhiyat va ideologiya xodimlarga qarta aytganda texmi shundoq. Tarixning kelgusida masxara qiladigini mana bu ulug' va ruhni bulg'agan xunuklaştırgıchilardan iborat. Hidayetullah Affa Hoca, Velihan Töre, Hoca Mahmud Poçi onun tipik misallardan ibaret. 1990-yılı 7 may Ürümçi. Bu iki parça qısqa əsərdən əlbəttə şunu his qıldıq ki, vaqt ne kadar mühim. Her bir günümüzni ahmiyetlik ötküzüp yaxşı amellerini qilish bilan shug'ullanishimiz kerak, albatta. Ondan başqa inoq ittifoqliq. Muhajiratdagi Uyg'urlar haqiqatan bir yoqdan bosh chiqarib inoq ittifoq o'tishimiz to'liq zarur. Bo'libmi hozirgi sharoitda. Ma'qul amsa bugungi kitob o'qishimiz shunchalik bo'lsin. Talalarım qapqarang'i bo'lib ketdi. Huzuringlarda ma bir necha kun men tog'da olgan manzirlardan biroz ko'rinishlar. Xayr xo'sh, kelar qitimliq kitob o'qish programmamizda ko'rishaylik. Xayr xo'sh.